Assalomu alaykum, hurmatli aziz kitobxonlar. Ohangaron shahar axborot kutubxona markazi fondiga kelgan jahon adabiyoti durdonalaridan Robert Louis Stevensonning Katriona romani haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Qo'limizdagi ushbu kitob ingliz adibi Robert Louis Stevenson 1850-1894 yil qalamiga mansub Kidnapped romanining bevosita davomi bo'lgan Katriona romanini o'zbek tiliga tarjima qilingan ko'rinishidir. Katriona romani merosxo'r yoki David Belfordning sarguzashtlari romanining bevosita davomi hisoblanib, jahon adabiyotining o'lmas durdonalaridan biridir. Bu asar nafaqat badiiy kitob orqali, balki yurtimiz telekanallarida yiliga bir necha bor berilgan videofilm orqali ham juda mashhur hisoblanadi. Asarning bu qismida David Belfordning haqiqat uchun kurashi, o'z muhabbatiga erishish uchun qilgan jonbozliklari, sevgilisining or-nomusini himoya qilish uchun chekkan mashaqqatlari hikoya qilinadi. Robert Louis Stevenson ushbu ikki romanning asosiy qahramoni David Belford orqali hayotda doimo adolat va haqiqatning qaror topishi, olijanoblik va ezgulikning ulug'lanishini ko'rsatilgan. Ushbu kitobni o'qishni istasangiz, bizni kutubxonaga tashrif buyurishingizni kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.